Assalomu alaykum, qadrli Jahongir blog kanalimiz obunachilari, aziz do'stlar. Bugungi video roligimiz hamma videolardan ham o'zgacha bo'ladi. Sababi bu videoda rasmlarni tahlil qilib chiqamiz, do'stlar. Demak, videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Kanalimizga yangi joylayotgan videolarni oldindan tomosha qilishingiz uchun, do'stlar. Ketdik. Demek dostlar, bu suratga e'tibor beradigan bo'lsak, inson qo'li tasvirlangan va telefon zaryadkasi bilan jigut holatida telefon venaga ukol qilinyapti. Va buni ma'nosi shundan iboratki, telefon zaryadkaga qarasiz elektrga ulanmagan, telefon inson qo'lidan, inson tomiridan quvvat olyapti. Haqiqatan ham hozirgi mana shunday telefonlar hayotimizning ajralmas bir qismi desak mubolag'a bo'lmaydi degan ma'nodagi surat edi, do'stlar. Endi keyingi suratga o'tamiz. Xo'p, endi bu suratga keladigan bo'lsak, xo'roz tuxumdan quyon chiqqanidan hayron qoldi deb nomlangan surat. Xo'p, bunda ayb tovuqdami yo xo'rozdami? Nima deb o'ylaysiz? Do'stlar, javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Demak, biz keyingi suratga o'tamiz. Demak, bu suratda do'stlar, sevgining keragi yo'q, dollar tasha uchib boraman degan surat. Xo'p, do'stlar, kommentariyada bu surat qanchalar haqiqat chizilgan, shuni izohlarda qoldirasiz. Demak, biz keyingi suratga o'tamiz. Demak, do'stlar, bizda keyingi surat. Hayvonlar qanaqa hayvonligini menimcha angladingiz. Ularni xo'p, yem solinadigan idishida pullar yotibdi. Menimcha bu suratni tahlil qilishni hojati yo'q. Menimcha hammani ongiga yetib bordi bu surat. Agar yetib bormagan bo'lsa, chamadonlarga e'tibor berasiz va shunga qarab natijani chiqarasiz. Yuqoriga qanday ko'tarilish mumkin degan savolga faqatgina kitob o'qi degan so'z bilan javob bersa bo'ladi, do'stlar. Mana shu rasm isbotida. Do'stlar, rasmga e'tibor beramiz. Pora olmasdan yuqoriga ko'tarilishimiz kerak deyotgan rahbarning oyoq ostidagi qop-qop tillalari ko'rsatilgan surat, do'stlar. Izohlaringizni qoldiring kommentariyada. Bu surat qanchalik haqiqatga yaqin u qanchalik haqiqatdan yiroq. Do'stlar, bu suratda bolalarimizni, o'sha kichik yoshdagi ukajonlarimizni, bolajonlarni miyalarini, butun diqqat e'tiborlarini televizor o'ziga qaratib olganligi to'g'risidagi surat edi. Bu suratga siz qanday qaraysiz bilmadim, lekin meni fikrim bolaligidan televizorni ostida o'tirib katta bo'lgan bolajonlar bir pasta katta yoshga ulg'ayganlarida voy, endi men qanday pul topaman degan xayolga tushib qolishlari turgan gap. Demak, bu bola bolaligidan to'liq televizorni ostida umri o'tib ketdi. Undan keyin esa bolaligidan ilm o'rganmaganligi uchun afsus chekadi, xolos. Do'stlar, bu suratda qabr va soat tasvirlangan. Ya'niki, bu yerda aytmoqchiki, qabrlarimiz tayyorlab qo'yilgan. Vaqti kelganda o'sha joyga hammamiz boramiz degan ma'nodagi surat. Keyingi suratimizda shaxmat o'yinidagi piyodalar soyasi, aksi qirolni tojini eslatadi. Bu yerda nima demoqchi? Bu yerda o'sha oddiy insonlar ham bir bo'lsalar qirol bo'la oladilar degan ma'nodagi surat edi, do'stlar. Ulardan faqat birdamlik talab qilinadi, xolos. Demak, keyingi suratga o'tamiz. Do'stlar, mana keyingi suratimiz. Suratga e'tibor qaratamiz. Bu insonning boshida do'ppi turibdi. Demak, bu o'zbek. Ko'zida dollar belgilari bor. Demak, bu faqat pulni ko'radi. Qulog'iga pul tiqib olgan, og'zini pul bilan berkitib olgan. Demak, bu yerda aytmoqchiki, pul haqida gapirmaydi, lekin pulni ko'radi, eshitadi.
va harakat qiladi. Cho'ntagida pul bor, rasmga e'tibor qaratsangiz, chamadoni bor. Do'stlar suratni screenshot qilib yaqinlashtirib, chamadonga e'tibor qaratsangiz, til va tish bor. Chamadon ham o'rganib qolgan shekilli pul yeyishga. Demak, bu surat tushunarli bo'ldi degan umiddaman do'stlar, keyingi suratga o'tamiz. Do'stlar, bu oxirgi suratimiz. Demak, iPhone belgisini atrofida insonlar unga sig'inayotgani tasvirlangan surat. Suratga yaxshilab e'tibor bersangiz, atrofida mushuklarni ham ko'rishingiz mumkin. Shunday ekan ayta olamanki, bu atrofida o'tirgan odamlar har bir mushukni xatti-harakatini, har bir xatti-harakatini suratga olib, videolarga olib, internetda tarqatadigan odamlar bo'lsa kerak deb o'ylab qoldim. Ya'niki, o'sha iPhone'ga mukkasidan ketgan odamlar.